gunohim bor edi bilmadim. Ko'zlaringga men vaqtida to'ymadim. Kelmagin seni umuman sog'inmadim. Sevasanmi sevmaysanmi endi farqi yo'q. Zorlarim ketardi xafolanib. Kunlarim o'tardi ku sog'inib. Mana kelibsan. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Farruh yuribdi uyda. Menga farqi yo'q, deb bo'ling sultagan din. Esingdami, eslasang ham menda farqi yo'q. Chakmasam. Men ham chakmayman-ku. O'zidan o'zi kelib qolmaydi-yu. Men suv iching. Charchadingizmi? Kuchli bo'pti. Dam oling. Chiqay. Otvorman buni uyimizda bunaqa narsalar turmasin. Xo'p. Narsalaringni yig'ishtirganda chiqib ket uyimdan. Tushunarlimi? Alo. Alo. Nima bo'ldi, jonim? Tinchlikmi? Jasur aka, qayerdasiz? Hozir eringni kuzatib bordim. Bilib qoldilar Farruh akam. Nimani bilib qoladi, tushunmadim. Nima kulvosim mani ustimdan? Bilib qoldilar bizani. O'zingiz ham banada qoldirib ketasizmi? Esimdan chiqib qopti-da. Nima qilishim kerak endimi? Agar yo'lini o'ylab topmasangiz, nima? Sizni sotaman. O'ylab gapirasanmi? Ha.
Hoy Jasur Bey. Xo'jayin, uydamisiz? Ha. Tez qurilish bo'layotgan joyimizga yetib kela olasizmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, boraman. Hozirlikim senda ko'nglim yo'q. Hoy yig'lama, meni qiynama, meni o'ylama, yana sevaman dema. Farhod Hamrayev noma'lum ravishda ishsiz yo'qoldi. Hozir biz bu haqda bilish uchun Farhod Hamrayevning ofisiga keldik. Jasur aka, aytolmaysizmi, Farhod Hamrayev haqida nima deyasiz? Hozir hech narsa bilmaymiz, bu bilan tegishli odamlar shug'ullanmoqda. Endi farqi yo'q, menga farqi yo'q. Sevmasammo, sevmaysammo, menga farqi yo'q. Farhod Hamrayev yo'qolishi haqida nima deyasiz? Farhod Hamrayev g'oyib bo'lib qolishi bizning ishimizga ham ta'sir qilyapti. Bu ish bilan kerakli xodimlar shug'ullanmoqda. Topilib qolsa xabar beramiz. Menga farqi yo'q, deb qo'ling sultagan din. Esingdami, eslasang ham menga farqi yo'q. Nima bo'ldi? Shotda u. O'lgan o'z ko'zing bilan ko'rding-ku? Yo'q, siz aldadingiz meni. Nima deb aldadingiz? Olbekona bo'ldi, tur, tur, ketdik. Yo'q, qo'rqaman. Endi nimadan qo'rqasan? Yo'q u. Kulib uxlashadimi odamlar? Ma'muni qo'yib yubor. Sen qarab turasiz-da, ketayotgani bor. Endi farqi yo'q, joyi keladi, shu joy. Yo'q, insonmas bular. Shu holatda o'tirganda har qanday aytib bersam. Voy, kulib gap bo'lmadimi kecha? Men operatorga aytdim. Ya, kulmaydi. Chiroyli sizga yitirardi, zo'r chiqdi. Va qanday ishlab qo'ydi? Bitta qarab sur, bitta. Kim gap qildi? Ha. Jasirgan turib bitta endi farq qo'yib ketamanmi? Qibla, qibla. O'zingiz yumingiz. Ya. Qani, nimaga anaqa ketyapti? Men gapga yo'roq. Va endi mana gapga yo'roq o'zi gapmi? Gapga bormisiz? Yuring qani. Ha, qari, ko'zing. Bo'ldi, stop. Bitta qarishda 15 minut bo'lgan. Hamma narsa yig'ishtirib chiqib ketdik. Bitta chiqib kelishim bir chiqib yuraman. Xiyonatdan qizib yeb qo'ydim. Yo'q, hatto bunaqa narsa bo'ldi. O'ynash to'p qoldingmi? Kanlay bor, sumalik ham bormadim sanidi. Jasur o'zingi ko'p. Kulmavachchi menga. Davlat, endi mana mana shunda bitta orqaga qarishda bitta orqaga. Nima? Faro, faro, faro. Mani, mani ishingiz. Ha, ishla, ishla. Nima kulyapsiz? Mana o'g'irilmoqmi 15 minut ichida? O'g'irilish mana mana nam berdi. Bo'ladi. Sen sirk o'yini bitirgansan, nimaga haligacha yursa aktrisa bo'lmasan? Ha, davom, baqir, baqir, baqir. Senga 15 minut vaqt. Tez surib o'tdan hamma. Ikrom bormi, dilab ruzvon, hamma menga. Endi ko'p lekin. Kalle bormi? Sen ham kalle qatta bu. Sigaretlar ichi chiqib o'tdi, mana. Nima, kulma, kulma, kulma. Ishla, turib qo'y. Shunaqami? Ha, ha. Unaqa emas, bundoq qiling, qatib qo'lingizni qo'ying. Davay, davay, davay. Mana, do'stsiz. Kelyapti. Aynan qon tushgan joyiga deb. Qo'ying. Yo'q, ketib kras qotib qoladi bu kelguncha. Mana shu. Ya, bo'ldi. Mana, bo'ldi. Do'stsiz. Sog' bo'linglar.